yig'ilish boshladik, bu mashg'ulot boshladik. Men ozgina jarohat borligi uchun bugun mashg'ulotga qatnasha olmadim. Xudo xolisa ertadan qo'shilib, Sug'diyonaga qarshi yaxshi tayyorgarlik qilib, o'zimizni o'yinni qilib, muxlislarni xursand qilmoqchimiz, xudo xolisa. Bolalarda kayfiyat yaxshi, xudoga shukr. Hammasi yaxshi. Qishdan bir kutaman shu mana shu o'zimizni stadionda o'ynashni. Ishtiyoq juda ham baland, xudo xolisa. Hamma kutyapti shu polyada bo'lishini. Va muxlislarimizga ham xudo xolisa yoqadigan o'yin qilib, yaxshi o'ynash harakat qilamiz. Jizzaxni Sug'diyona jamoasiga tayyorgarlikni boshladik bugundan. Xudo xolisa muxlislarni o'yinga chorlab qolamiz. Ochilish o'yiniga o'zimiz maydonda muxlislarni yutib, xursand qilamiz degan umiddamiz. Chim muxlislarni ochilish o'yiniga taklif qilamiz. Bu yilgi chempionatda birinchi o'yin o'zimizni polyada ochilish marosimi birinchi o'yin bo'ladi Sug'diyona bilan. Bu o'yinda albatta yaxshi o'ynab, muxlislarni xursand qilamiz degan umiddamiz. Xudo xolisa yaxshi o'ynab, g'alaba qozonib, muxlislarni kayfiyatini ko'taramiz degan umiddamiz. Muxlislardan yana bir iltimos, biz bilan doim yonimizda bo'lsin. Shu Sug'diyona bilan bo'ladigan o'yinda bizni qo'llab-quvvatlab, bizga kuch-quvvat bag'ishlab tursin.